Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Shader Bozorboyev YouTube kanalimiz obunachilari va qiziqlar. Bugun bu yerga kelganimizdan sabab bu orqamda turgan joy sotiladi. Hozir ichan qismini ko'rishingiz mumkin, hamda yon atroflarini ko'rishingiz mumkin. Bahosini kelishamiz deb tutdi uy egalari. Endi bahosini hozircha telefon o'zingiz so'rashingiz mumkin. Adres bo'lsa, Qo'shko'pir tumani G'azovat qishlog'ida Azod dehqon bozorining yonida joylashgan. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin, so'rashingiz mumkin. Bu joyni munina eni bo'lsa 15 metr, bo'yi munina to'g'risi 10 metr, ichinda 1 2 3 4 xonasi bor, dalon bilan 5 xonasi bor, bir ulli katta zali bor. Bemalol kelib ko'rishingiz mumkin. Agar sizlarga shuning uchun joy kerak bo'lsa, kelishingiz mumkin. Bu joyni elda qismini vodoprovod o'tirib ketmadi. Deshlankasini tortib, uydan qazib, turbadan bemalol vodoprovodni olib iste'mol qilishingiz mumkin. Agar ko'chib kelgan taqdirlaringizda bu joyda hozircha odam yashamaydi. Agar oladon bo'lsangizlar, ichini bemalol yutib, taxlab yashashingiz mumkin. Bu joy ikki etajga moslab qurilgan ekan. Deshan qismi ikkiga o'rilgan, ikki karuchkadan o'rilgan. Ichan qismi bo'lsa 1.5 o'rilgan ekan. Yoshlar ko'chasi 20-uy Sherobod mahallasi. Bu joy shu aytib o'tganimdek G'azovat qishlog'i dehqon bozorining yonida joylashgan. Ichan qismini ko'rishingiz mumkin. Bu yerga kirganning dalon joylashgan. Aynan ustun og'ochlarini ko'rishingiz mumkin. Ulli og'och, deshan qismi buni 2 o'rilgan ekan. Ichan qismlari bo'lsa devorlari 1.5 o'rilgan ekan. Bana kirganning o'ng qo'lda katta zal bor. Adashmasam bunu bir an yenine 5 metre dedi, uzun nasıl olsa 9 metre dedi. Yanında bir kana, yatak kana sizde buladı ya, balala kana, peşembe, pol etilgen. Üstünü patalokunu görüşürüz mümkün, patalokan buğa, alıp kızıp başından kuruşlarız mümkün, svet gel tuttu. Yine bir kanası var, bir pol bitmeyen, lakin pol buğa, üstünü görüşürüz mümkün. Kimadir şunun mi joy gerek bo'lsa ya joy qidirib yurgan odamlar bo'lsa bemalol videoni tashlab qo'yishlaringiz mumkin. Adres bo'lsa G'azovat qishlog'ida Qo'shko'pir tumani G'azovat qishlog'i dehqon bozorining yonida. Videoda ko'rganlaringizdek bu joyni tashqari qismini ya'ni deshan qismini ko'rib o'tdik. Yoshlar ko'chasida joylashgan G'azovat qishlog'i Sherobod mahallasida joylashgan. Endi bu orqa qismi ya'ni bog' yoni shunda bir deta bir 7-8 metr joy bor orqa tarafında joyni. Yani shularni taxlab bemalol kelib bog'atishingiz mumkin. Agar shuning uchun joy kimadir kerak bo'lsa ya sizlar qidirib yurgan bo'lsangizlar, bu joy aynan sizlar uchun. Bemalol kelishingiz mumkin. Pastda telefon raqamlarini yozib qoldiramiz, telefon bog'lanishingiz mumkin. Shu bizning kanalimizdan agar telefon bog'lanadigan bo'lsangizlar, xudo xolasa kelishib beradi.